Farzandingizni Rossiya Federatsiyasining nufuzli universitetlarida O'zbekiston hududidan chiqarmasdan ta'lim olishini xohlaysizmi? Unda Rosconsult kompaniyasi sizga siz xohlagan 100ga yaqin yo'nalishlarda o'qishni taklif qiladi. Ta'lim tilini o'zbek tilida qiynalmasdan o'qish imkoniyati bor. 1 va 2-kursdan keyin o'qishni O'zbekistonning oliygohlariga ko'chirish mumkin. Diplom O'zbekistonda tan olinadi va ishlash huquqini beradi. Shu bilan birgalikda Rosconsult kompaniyasining filiali Urgan shahar Samarqand ko'chasi, Adliya boshqarmasi sobiq binosi va Gurlan filiali Gurlan tumani kengash uyi 2-chi qavatda ham bor. Manzil Urgan shahar Yoshlik ko'chasi 21/4-chi uy. Telefonlar 97 kod bilan 603 53 33 93 kod bilan 751 21 65. Abituriyentlar va xorijda ta'lim olayotgan talabalar diqqatiga, Zbest Consulting sizga quyidagi xizmatlarni taklif qiladi. O'zbekistonga ko'chirib olishda va O'zbekistondagi universitetlarga topshirishda amaliy yordam beradi. Telefonlar 97 kod bilan 561 50 50 33 kod bilan 511 50 50 94 kod bilan 232 0004 90 kod bilan 432 0004. Xorazm viloyati Urgan shahri va yo'l bo'yida joylashgan barcha qulayliklarga ega do'kon zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi. Telefonlar 99 kod bilan 968 92 82, 88 kod bilan 607 55 56. Urganch davlat universiteti huzuridagi Xiva xizmat ko'rsatish va servis texnikumiga o'qishga marhamat. Xiva xizmat ko'rsatish va servis texnikumi 2022-2023 o'quv yili uchun quyidagi yo'nalishlarga o'quvchilar qabulini e'lon qiladi. Kunduzgi va sirtqi ta'limga buxgalteriya hisobi va audit, avtomobil transportiga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash, oziq-ovqat mahsulotlari texnologiyasi, menejment, kompyuter injiniering, yengil sanoat buyumlar konstruksiyasi va texnologiyasi, turizm, mehmonxona xo'jaligini tashkil qilish va boshqarish, qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash va servis texnik texnologi, elektr va elektromexanik uskunalarni texnik eksploatatsiya qilish va xizmat ko'rsatish, moliya yo'nalishlarga o'quvchilarni qabul qiladi. Texnikumda o'qitish davlat granti va to'lov kontrakt asosida amalga oshiriladi. 11 sinfni tugatib, birinchi kasb yoki mutaxassislik olayotganlar davlat granti asosida o'qitiladi. Texnikumni bitkazganlarga egallagan mutaxassisligi bo'yicha ishlash huquqini beradigan davlat namunasidagi diplom beriladi. Uzoqdan kelgan talabalar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Texnikumda o'qish istagida bo'lgan abituriyentlar 10 avgustdan 10 sentyabrgacha Davlat test markazining may.ddtm.uz saytida professional ta'lim muassasalariga qabul bo'limi orqali onlayn ro'yxatdan o'tadilar. Telefonlar 91 kod bilan 435 27 85, 90 kod bilan 579 93 82, 91 kod bilan 572 67 88. Xorazm viloyati Xiva tumanidagi baliq hovuziga 25 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan yigitlar ishga taklif qilinadi. Telefon 97 kodi bilan 601 10 30. Diqqat-diqqat, hurmatli ota-ona, zaif eshituvchi farzandingizni yangi tashkil etilgan maktab-internatda o'qitishni xohlaysizmi? Unda farzandingizni Urgan shahrida joylashgan zaif eshituvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan davlat maktab-internatida o'qitishni taklif qilamiz. Sizning farzandingiz 100% bepul davlat ta'minoti asosida tarbiyalanish, 1 sinfdan 11 sinfgacha, dushanbadan shanbagacha o'qish, surdolog, logoped va defektologlardan iborat tajribali pedagoglar jamoasidan tahsil olish, mazmunli xordiq uchun yaratilgan sharoitlardan foydalanish, kasb-hunarga yo'naltirish bo'yicha kurslarda o'qib o'rganish, sport zal va bolalar maydonchasida shug'ullanish, 5 mahal issiq ovqat va barcha sharoitlar bilan mavjud yotoqxonadan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Manzil Urgan shahar, Mustaqillik ko'cha 31 uy, Mo'ljal Cholish yo'lidagi bowling sport majmuasi. Telefonlar 62 kod bilan 228 25 24, 97 kod bilan 514 36 30, 99 kod bilan 969 47 32, 99 kod bilan 504 85 32. Hurmatli fuqarolar, agarda qurilish sohasi bo'yicha ish izlayotgan bo'lsangiz, sizlarni ishga taklif qilamiz. Hozirgi kunda Real Montaj mas'uliyat cheklangan jamiyat, Binokor mas'uliyat cheklangan jamiyat va Abdulkarim Binokor mas'uliyat cheklangan jamiyatlari tomonidan tumanning Oqqamish ovul fuqarolar yig'inda qurilish ishlari olib borilmoqda. Ushbu qurilish ishlariga suvoqchi, bo'yoqchi, duradgor va g'isht teruvchi ustalar ishga taklif qilinadi. Bu yerda hamma shart sharoitlar yaratilgan, ya'ni uzoqdan qatnab ishlovchilar bepul tarzda yotoqxona va 3 mahal issiq ovqat bilan ta'minlanadi. Oylik ish haqqi ishbay usulda to'lanadi. Shu bois barchangizni ishga taklif qilamiz. Manzil To'rtko'l tumani, To'rtko'l ko'chasi, 86 uy. Telefonlar 99 kodi bilan 452 93 35, 91 kodi bilan 256 90 92. Xorazm viloyati Xiva shahri Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan qurilish tugallanmagan 1200 kvadrat metr joy o'rni sotiladi. Manzil eski firma. Telefon 97 kodi bilan 603 80 30.